kim ko'ribdur ey ko'ngil ahli jahondin yaxshiliq kimki oldin yaxshi yo'q ko'z tutma oldin yaxshiliq har gal shu g'azalni eshitsak zahiriddin muhammad bobur ko'z oldimizda gavdalanadi boburning yuksak mahorati eng avvalo yaxshilik so'zini g'azalda chuqur va go'zal ifoda eta olganidadir ko'ngillarga yaxshilik urug'ini ekish ko'tarinki ruh bag'ishlash kitobxon diqqatini tortish uchun yaxshilik so'zini radif qilib olgan Zotdan yaxshilik so'ziga urg'u berishning o'zida katta ma'no bor kim ko'ribdir ey ko'ngil ahli jahondin yaxshilik kimki ondin yaxshi yo'q ko'z tutma ondin yaxshiliq ulug' ajdodimiz boburning hayoti va ijodini o'rganishga bo'lgan qiziqish yildan yilga ortib bormoqda bobur nomi bilan har qancha faxrlansak arziydi o'zbek xalqining dovrug'ini dunyoga tanatgan buyuk ajdodlarimizdan biri sifatida u kishi bizni o'tmishni tariximizni qadrlashga kelajakka buyuk ishonch bilan qarashga o'rgatadi nar netuzamon odam hayratda qolasin bitta odamda shuncha fazilat mujassam bo'lishi bu tangrining ulug' bir inoyati va haqiqatdan zahiriddin muhammad boburning shaxs sifatidagi fazilatlari ham yoki ijodkor va davlat arbobi sifatidagi uning o'ziga xosligi ham odamni hayratga soladi so'zimni o'qib anglag'ay sen o'zimni deb haqiqatdan zahiriddin boburning so'zida o'zi aks etgan bir ijodkor ekanini aytishimiz mumkin va boburda shu o'zbek millatiga xos bo'lgan deyarli barcha fazilatlar mujassam bo'lgan bir ijodkor ekanini ta'kidlash kerak bobur yozadi bobur ul umr seni so'kkan uchun umrlar bo'yi duo qilg'aysen deydi o'zini haqorat qilgan odamga o'ziga nisbatan bir hurmatsizlik ko'rgazgan kimsaga yaxshilik tilash bu osonmi u albatta qiyin aynan o'zbekning fazilati o'zbek hatto g'animiga ham yomonlikni ravo ko'rmaydigan xalq va ana shu xususiyat boburning shaxsiyatida aks etgandek uning ijodida ham aks etgan hayotida ham qarasangiz o'sha malika baydaga munosabati agar boshqa bir podshoh bo'lganida uni tilka pora qildirgan bo'lardi lekin o'zining joniga qasd qilishga harakat qilgan bir odamga nisbatan u sening tirik yurganing men qilayotgan ezgu ishlarni ko'rganingning o'zi yo'q senga jazo degan ma'noda uni afv etishini qarang bunchalik bag'ri kenglik bunchalik darajadagi yuksaklikdan qaray olish har qanday masalaga bu oson emas buning uchun shaxs nodir bir shaxs bo'lish kerak buning uchun uning dunyoqarashi butunlay o'zgacha bo'lish kerak bobur xuddi shunday shaxs sifatida bizning tariximizda bugungi kun uchun ham o'rnak degan fikrni aytishimiz mumkin shoir asarlarining tili sodda xalqchil va ravon bo'lganligi uchun ham e'tibor qozongan boburning aksariyat she'rlari go'yo hijron azobida kuygan qalb va ko'zining yoshlari bilan yozilgandek ularda ona yurt sog'inchida ado bo'lgan farzandning yor firog'ida azob chekkan oshiqning o'z xatolarini anglab yetgan komil insonning dardlari ifodalanadi navoiydan biz haqiqiy inson bo'lish uchun komil inson bo'lish uchun qanday yo'ldan yurishimiz kerak degan savollarimizga navoiydan javob topadigan bo'lsak boburdan ham xuddi mana shunday bir haqiqiy inson bo'lish uchun bir o'zimiz hayotda bir haqiqiy inson bo'lib yashadik degan fikrni ayta olish uchun bobirdan juda ko'p narsani o'rganishimiz mumkin masalan avvalambor bobirdan sabr toqatni o'rganishimiz mumkin chunki man har doim aytamanki talabalarimga bobir insoniyatga o'sha sabr toqat uchun haykal qo'ygan inson hisoblanadi chunki bobur ko'rgan mashaqqatlar o'sha qiyinchiliklar riyozatlarga uncha muncha odam chidayolmas edi hozir mana ba'zan ozginagina qiyinchilik bo'lsa masalan tushkunlikka tushib o'zini yo'qotib qo'yadigan insonlar bo'ladi lekin biz boburni hayotini qismatini qaraydigan bo'lsak judayam bir mashaqqatli riyozatli hodisalarga sabr matonat bilan bardosh berganligi va o'zini haqiqiy bir insoniyligini yo'qot maganligini e, komil bir kamolot kasb etgan insonligini saqlab qolganligini e, va har hamisha o'sha mashaqqatlarni yengib oldinga olg'a intilishga o'zida kuch jasorat topa olgan bir ijodkor ekanligini ko'ramizki bu biz uchun bugungi kunimiz uchun ham kelajak uchun ham ibrat va bir saboq vazifasini bajaradi insoniylik uchun kerak barcha fazilatlar boburda mujassamda masalan boburda adolatni ham o'rganishimiz mumkin masalan boburnomada hodisalar haqida ma'lumot beradi bobur aytadiki afg'onistonga borgan paytida bir o'rinda bir lashkardan bittasi bir kishini bir insonni bir xum yog'ini zo'ravonlik bilan tortib olgani uchun hammani oldida judayam qattiq jazolaganligi e, haqida ma'lumot beradi yoki bo'lmasam bir o'ringa bir, bir joyga borsa haligi e, nima deydi firibgarlik bilan qabrni e, yashirincha qimirlatib insonlarni haligi e, bir qo'rqitib e, mana shunaqangi e, holatlarni ko'rganda e, ularni kuzatib o'tirib ularni firibgarligini fosh qilib o'sha faoliyatini to'xtatganligi haqida ma'lumot beradi endi boburnomada bunaqa misollar ko'p demak bu narsa ko'rsatadiki bobur nihoyatda adolatli inson bo'lgan va biz albatta boburdan adolatni o'rganishimiz mumkin undan tashqari boburdan faoliyatidan biz kechirimlilikni o'rganishimiz mumkin hikmat darajasidagi bir fikrni keltiradi aytadiki uh, ulug'lar ko'tarimlik kerak ya'ni ulug'lar o'sha uh, yoshi ulug' kishilar kechirimli bo'lishi kerak degan bir fikrni aytadi bobur hayoti va ijodini o'rganishda uning boburnoma asari biz uchun nihoyatda qimmatli manba hisoblanadi u boburnomada ko'p qirrali ijodkor shoh shoir sarkarda tabiatshunos tarixchi geograf sifatida ham namoyon bo'ladi mana oradan 5 asrdan oshiq vaqt o'tdiki bobur qadrlanadi boburnoma ham qadrlanadi boburnoma qomusiy asar to'g'rimi unda har qanday soha har qanday fanning xazinasi mujassam albatta boburnoma qomusiy e, asar e, boburnomada butun dunyo o'sha e, e, nima deydi tafakkur e, ahli boburnomaga qiziqish bilan qarayotganligi bejiz emasda chunki boburnomaning shu paytgacha yigirmadan ortiq tillarga tarjima etilganligi yoki bo'lmasa boburnomadagi voqealar asosida bir o'ttizga yaqin badiiy asarlar yaratilganligi va barcha hozirgi kunga qadar masalan boburnoma yaratilgan davri o'n oltinchi asrdan boshlab birinchi marta tarjima qilingan bir ming besh yuz sakson oltinchi yilda fors tilida hozirgi kungacha ham qaytib qaytib masalan ingliz tiliga nemis tiliga ispan tiliga boshqa tillarga tarjima qilingan hattoki yapon olimi ejimano boburnomani ko'plab qo'lyozma nusxalarini qiyoslab tanqidiy matnini yaratganlar boburnomada o'n oltinchi asrdagi movro nahr xuroson afg'oniston hindistondagi birinchidan tarixiy asarlar haqida ma'lumot beriladi ikkinchidan har bitta hudud haqida gapirar ekan u yerdagi shaharlar daryolar o'simliklar insonlar hayvonot olami haqida mukammal ma'lumot beradi hayron qolamizki shunday bir sarson sargardo yashagan ijodkor shunchalik bilim qamroviga qanday fursat topib ega bo'ldi ekan degan bir havas bilan qaraymiz bobur shunday bir mashaqqatli sarson sargirdonlikda kechirgan hayotiga qaramasdan navoiyning barcha asarlarini o'qiganligini kuzatamizda navoiyni hamma asarlari haqida alohida alohida baho berib ketadi faqat o'qish emas balki bir adabiyotshunos olim darajasida o'sha asarlarni kuzatadi tahlil qiladi va mana shu boburnoma asarida bir ming besh yuzdan ortiq shaxslar haqida tarixiy shaxslar haqida ma'lumot berilgan va shulardan ikki yuzdan ortiq e, ijodkorlar shoirlar rassomlar olimlar adabiyotshunoslar musiqashunoslar haqida ma'lumot beradi bugun talaba yoshlarga boburshunoslik ilmi boburnoma asarining talqini yangicha yondashuvlar innovatsion usullar orqali o'rgatilmoqda professor o'qituvchilarning fikricha talabalarning o'zi bobur ijodini o'rganishga tadqiq etishga qiziqishadi va malakaviy bitiruv ishlarini ayni mavzuda davom ettirishmoqda chunki bobur asarlaridan bahramand bo'lgan inson qalbida o'zlikni anglash ajdodlarga hurmat ulardan faxrlanish tuyg'ulari mustahkam joy oladi zero boburdek buyuk iste'dod sohiblarining ijodi yosh avlod uchun chinakam ma'noda tarbiya matonat jasorat va ibrat maktabi bo'la oladi boburning ijodi yoshlar ma'naviyatida qanchalik muhim o'rin tutadi talabalarga dars o'tayotganimda bitta narsani e'tirof etamanki boburnoma asarini umuman bobur ijodini butun dunyoda qiziqish bilan o'rganishadi amerikadan ham turkiyadan ham vengriyadan tojikiston qirg'iziston qozog'iston butun dunyoning sharq g'arb barcha mamlakatlaridan olimlar kelib bobur ijodini o'rganayotganini namoyon qiladi va shunda talabalarga aytamanki butun dunyo bobur ni ijodini asarlarini o'rganayotgan ekan biz o'zbek bo'la turib albatta o'sha ulardanda yuksakroq darajada boburni asarlarini bilishimiz kerak deb ta'kidlayman bitta narsa mani quvontiradi chunki yoshlarimiz boburni she'riyatiga ham va boburnoma boshqa asarlariga ham nihoyatda qiziqish bilan qarashadi masalan man auditoriyaga kirganimda sezamanki talabalarim boburni she'ri hammasi she'riyatining hammasi muxlisida nima uchun bunday chunki boburni she'riyatida nihoyatda uh, ravonlik soddalik mavjud chunki buning sababi bobur turkonalikka nihoyatda e'tibor qaratadi masalan alisher navoiy o'zbek adabiy tiliga asos solgan bo'lsa uning asoschisi bo'lsa bobur mana shu navoiydan keyin shu turkiy tilning maqomini juda balandga ko'tarish uchun harakat qilgan o'shani tadbirini izlagan bir ijodkor sifatida namoyon bo'ladi aro zori sabza ichinda lola ulchashmi pur xumoring loladagi g'azola barcha parilar ey jon girdingda zoru hayron go'yo irur namoyon oy tegrasida hola mehru vafoni ey yor ko'p ko'rdi sendi nag'yor jabru jafoni bisyor qilding manga havola hajringda ey pariro ko'zimdan u'chdi uyqu har kecha <muchos> tongga tegruh ishimdir ohu nola kim ko'ribtur ey ko'ngil ahli jahondin yaxshiliq kimki ondin yaxshi yo'q ko'z tutma ondin yaxshiliq gar zamonni nafiy qilsam ayb qilma ey rafiq ko'rmadim hargizni toyin bu zamondin yaxshiloh boburnoma qomusiy xarakterdagi asarlardan bo'lib unda ilm fan urf odat ijtimoiy siyosiy tabiiy etnografik bilimlar mohirlik bilan ifodalangan ushbu muhtasham majmua jahon adabiyotining nodir durdona asarlaridan hisoblanadi boburnoma ham mana qomusiy asarda haqiqatdan qarasangiz u yerda butun bobur yurgan bobur borgan hududlarning hammasining geografiyasi o'simliklar e, olami hayvonot dunyosi odamlarining xarakteri e, ularning portreti hatto ularning tabiati odamlarning adam, tabiati qanday ekanligi ularning e'tiqodi qarasangiz butun ham tarix ham geografiya ham toponimiya butun hamma ilmlar mujassamdaani boburnomada va hammasi boburning qalb kechinmalari orqali qalb prizmasidan o'tib ifodalanganki uni o'qib odam hayratda qolmasdan iloji yo'q endi albatta ana shunday bir buyuk siymoning avlodlari bo'lish ana shunday bir buyuk siymoning ijodini o'rganish o'zi bitta katta sharaf va bugun biz toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida bobur ijodi ijodini alohida e, o'qitamiz va bobur ijodini o'qitishda nimalarga e'tibor qaratiladi birinchidan boburning e, albatta o'zining yozgan asarlarini talabalarimizga o'qitishning barcha uslublari e, qo'llaniladi va talabalarimiz o'rtasida masalan biz hatto bobur e, ijodining bilimdonlari degan bir tanlovlar o'tkazganmiz boburning boburnomasi qomusiy asar bo'lganligi sababli ham u o'nlab fanlar haqida ma'lumot beruvchi xazinaga o'xshaydi bu xazinaga tilshunos kiradimi adabiyotshunos bosh siqadimi tarixchi varaqlaydimi hamma hammasi o'zidan oldingi tadqiqotchining ko'zi tushmagan yangi ma'lumotlarni kashf eta oladi alisher navoiy nomidagi o'zbek tili va adabiyoti universiteti professorlari boburning boburnomasini tabdil qilishdi ya'ni o'zbek tiliga moslashtirishdi xo'sh ushbu tabdilni o'zbek kitobxoni o'zbek o'quvchilari qanday qabul qilishdi zamonaviy tilda so'zlashayotgan kitobxonlar bobur tilidan uzoqroq edi chunki bilamiz boburda o'sha gap qurilishi e, yoki so'zlarni qo'llash darajasi baribir biznikidan anchagina farq qiladi e, ikkinchi bir jihati mana shu asarni bobur muxlislari pirimqul qodirovning yulduzli tunlar asari orqali qabul qildilar desak bo'ladi chunki yulduzli tunlar e'tibor beradigan bo'lsak mana shu boburning asari asosida boburnoma asosida izchillik bilan yozilgan albatta u yerda muallifning o'sha dramatizmga boy tafakkuri badiiy tafakkuri bilan yondashilgan lekin baribir bu badiiy asar edi boburni o'zini asarini mana shu elliknchi oltmishinchi yillardan keyin nashr qilinmadi qayta va bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yilda yulduzcha nashriyoti keyinchalik cho'lpon nashriyoti mana shu cho'lpon nashriyotida chop etildi va ommalashdi boburnoma ommalashdi lekin bilasizmi baribir ommalashgan bilan uni o'qish ancha qiyin edi va bundan tashqari biz navoiy asarlari lug'atidan foydalanishimiz mumkin edi boburning o'zi uchun tuzilgan lug'atlardan foydalanish mumkin albatta mutaxassislar shunday o'rgandi lekin asosiy qism boburni mana shu yulduzli tunlar orqali o'rgandi ziyoliylarning katta qismi esa o'sha salye tomonidan tarjima qilingan rus tilidagi boburnoma orqali o'rganar edi va agar e'tibor beradigan bo'lsak dunyoning hozirgi kunda o'ttizdan ortiq tillariga tarjima qilingan boburnoma o'tgan asrda emas balki undan oldinroq ingliz tiliga tarjima qilingan edida shuning uchun ham boburnoma va bobur asarlari e, boshqa bizning klassik shoir yozuvchilarimizdan ko'ra dunyoga mashhurroq chunki u tezroq tarjima qilidi ikki ming sakkizinchi yilda boburnomani mana shu e, tabdila deymiz o'zbek tiliga moslashtirilgan bir nusxasini biz tayyorladik adabiyotshunos vahob rahmon bilan birgalikda va men o'ylaymanki bu kitob e, yaxshi qabul qilindi chunki albatta unda kamchiliklari bo'lishi mumkin hali bir marta amalga oshirildi bu narsa tabdil chiqqandan keyin u sotuvda qolmayapti bir qancha nashrlar bo'ldi juda ko'p nashriyotlar o'qituvchi nashriyoti xususiy nashriyotlar hozir o'zbekiston nashriyotdan juda katta nusxada chop etilgan ana shundan foydalanib o'qishyapti lekin men talabalardan shuni talab qilardimki siz filolog bo'lasiz siz boburni o'zini tilini tushunishingiz kerak boburni tili navoiyning tilidek qiyin emas agar ozgina harakat qilsangiz o'zingiz ham tushunasiz shuning uchun iloji bo'lsa tabdilni o'qigandan keyin boburnomani o'zini o'qingki boburni ruhini yana ham chuqurroq his qilasiz chunki tabdilchi tarjimon qancha mohir bo'lmasin baribir shoirning yoki asliyat muallifning o'zi emasda olimlarimizning o'tgan vaqt ichidagi tadqiqotlari ya'ni izlanishlari o'zbekistonni dunyo boburshunosligining markaziga aylanishga xizmat qildi bobur hayoti va ijodi bilan xalqimizga ma'nan yaqinlashdi barcha bajarilgan ishlarning solnomasi sifatida mamlakatimizda ilk bor shaxsga nisbatan qomus ya'ni bobur <laughs> ensiklopediyasi yaratildi biz mana talabalar <laughs> bilan suhbatlashganda men har <laughs> doim aytamanki vatanparvarlikni boburdan o'rganish kerak deyman chunki Bobir ma'lum ma'noda o'sha jisman şey vatandan yiroqda yashagan lekin boburnoma asarini o'qiganimizda uning bir fikrlari tuyg'ulari kechinmalari bilan tanishganimizda ko'rinadiki bobur umrining oxirigacha vatanni muhabbati bilan yashagan agar o'sha vatanni muhabbati bo'lmaganda edi bobur shu darajada bir ijod bilan shug'ullana olmagan bo'lar edi va uning she'rlarini o'qiganimizda men o'ylaymanki har bitta sherining zamiridan sog'inch tuyg'usi qizil ipday bo'lib o'tganligini kuzatamiz u qaysi mavzuda yozilganidan qat'iy nazar mening ko'nglimki gulning g'unchasidek tahbata qondur agar yuz ming bahori o'lsa ochilmog'i ne imkondir chunki mana shu vatandan uzoqda bo'lganligi uchun ko'ngli har doim g'uncha kabi yumuqligi qachonki o'sha vatan insonni ko'nglini ochilishiga yayrab yashnab yashashiga imkon beradigan nihoyatda qadrli maskan hisoblanadi arab alifbosiga o'zgartirishlar kiritgan isloh qilgan va boburiy xatini yaratgan buni endi butun dunyoda xatni boburiy deb forsiy izofa bilan aytamiz lekin boburning o'zi boburiy uh, boburnomada asar no, no bu asarning yozilishi haqida gapirar ekan boburiy xat degan nom bilan ataydi demak bu narsa ham ko'rsatadiki uh, hali biz boburni ijodi bo'yicha o'rganishimiz kerak bo'lgan qirralari juda ham ko'p masalan uning asarlaridagi o'sha boburnomadagi she'rlaridagi badiiy mahorat qirralari yoki bo'lmasam o'sha uh, obrazlarning ruhiyatini ifodalash usullari kabi masalalar borki bularni hali o'rganish nihoyatda dolzarb hisoblanadi va man o'ylaymanki hozir yoshlarimizni qiziqishlaridan kelib chiqib albatta bu ishlar amalga oshiriladi kelajakda asrlar osha boburni ijodini o'rgansak ham hech qachon biz oxiriga yetolmaymiz tugab qolmaydi tugamaydi chunki birgina boburnoma asarini turli yo'nalishlar bo'yicha turli qirralar bo'yicha o'rganishimiz mumkinda yoki yani, o'sha har bitta she'rini ham har bitta man talabalarga dars o'tganimda aytamanki boburni she'rlari shundayki bobur so'zlarni shunday qo'llaydiki haligi yetti o'lchab bir kesib qo'llaydi va har bitta fikr misra emas so'z emas balki harflarni ham ma'noga xizmat qildirib qo'llaydi masalan o'sha yapon olimi mano butun umrini bag'ishlab boburnomaning ilmiy tanqidiy matnini yaratdi va boburnoma bizning yurtimizda ham bir qancha marta nashr etilgan biz talabalarimizga mana shu nashrlarni o'zaro qiyoslab matnlardagi tafovutlar farqlarni ko'rsatib eji manoning qilgan ishini yapon olimining butun umr boburnomaga o'zini bag'ishlagan eji manoning qilgan ishlarini yoki boburnomaning turli tillardagi tarjimalari borasidagi ma'lumotlarni berish bilan cheklanmay balki biz o'sha tarjimalar matnlarini talabalarga o'zaro qiyoslantirib demak tarjimada boburning boburnomasi qanchalik mukammal aks etgan talabaning o'rganishi va bu boradagi tadqiqotlar bilan qiyoslab o'rganishi albatta talabaning dunyoqarashini o'stirib yuboradi bobur ijodiga qiziqish nafaqat yurtimizda balki qardosh ya'ni turkiy xalqlar orasida ham juda kuchli alisher navoiy nomidagi toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida turkiyadan kelgan boburshunos olima filologni uchratdik dunyoning o'nlab tillariga tarjima qilingan boburnomadek o'lmas asar oradan besh asr o'tsa hamki o'z jozibasini yo'qotmaydi nega nega bobur shaxsi bunchalik qadrlanadi chunki bobur ko'ngil odami har qanday vaziyat har qanday sharoit har qanday zamonda ham insonning ko'nglini qadrlay olgan umumbashariy g'oyalarni tarannum eta olgan birgina ko'ngil so'zi boburnomada yuz martadan ortiq qo'llaniladi qarang bobur ijodining qanchalik ulug'vorligini men o'ttiz besh yildan buyon zahiriddin muhammad bobur ijodini o'rganaman va turkiyada birinchi bo'lib boburnoma g'azallarini tadqiq qildim har safar bu qomusiy asarni o'qiganimda yangi mavzular yangi nomlarni kashf etaman o'zim uchun zahiriddin bobur dunyoda turkiy tilda so'zlashuvchi har qanday xalq har qanday inson uchun qadrli nazarimda shu uchun turkiyada ham alisher navoiy singari zahiriddin muhammad bobur ijodiga qiziqish juda baland bugun o'zbekistonlik hamkasblarim o'zbek yoshlari bilan uchrashdim muloqot qildik va bir narsadan juda xursand bo'ldim yurtingizda alisher navoiy singari zahiriddin muhammad boburga ham cheksiz ehtirom ko'rsatilyapti charixning men ko'rmagan jabru jafosi qoldimi? xasta ko'nglim chekmagan dard u balosi qoldimu meni xor etdi yu qildi muddayni parvarish dahr dun parvarning o'zga muddaosi qoldimu toli yo'qki jonimg'a balolig bo'ldi har ishniki ayladim xatolig bo'ldi o'z yerin qo'yib hindsori yuzlandim Yo yorab netayin ming yuz bo'ldi Zaxiriddin muhammad bobur ijodini o'rganishga bag'ishlangan ilmiy tadqiqotlar natijasida bugun bobur xalqimizga yaqinlashmoqda xalqimiz esa boburga